Yaqindagina 1 million nafardan oshgan Navoiy viloyati aholisini 70 dan ortiq millat va illat vakillari ifoda etishadi. Ular bir oila farzandlaridek yonma-yon yashab, vatanimiz kuch-qudrati xalqaro maydondagi obro'-e'tibori va imijini oshishiga o'zlarining fidokorona mehnatlari bilan munosib hissa qo'shmoqda. Navoiy kometallurgiya kombinati aksionerlik jamiyati 6 mingdan ziyod xodimlar ishlab kelayotgan jamoani 40 yaqin millat va illat vakillari tashkil etadi. Milliy totuvlik va millatlar aro bag'rikenglik mazkur korxonaning barcha bo'limlarida eng yuksak qadriyat darajasiga ko'tarilgan. Bizning birlashmamizda ham 20dan ortiq turli millat va elat vakillari hamjihatlikda mehnat qilib kelishyapti. Katta jamoamizda qirg'iz, rus, qozoq, belarus, Ozarbayjon, arab, Eron va boshqa ko'plab millat vakillari bor. Va ular o'z soha yo'nalishlarida faoliyat yurityaptilar hamda yuqori natijalarga erishib kelmoqda. Mamlakatimizda bunday bayramlarni nishonlanishi ayniqsa kelajak avlodimizni, yoshlarni turli madaniyatlarga, milliy va umum insoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashda albatta katta ahamiyatga ega deb hisoblayman. Navoiy mashina sozlik zavodi mahallalashtirilgan mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha kombinatning eng asosiy tarmog'i sanaladi. Jamoada qariyb 4 ming nafar ishchi xodimlar ishlaydi. Korxonada hozirgi kunda 15 ming turdagi mahsulotlar ishlab chiqariladi. 20dan ortiq millat va illat vakillarining birdamlikda mehnat qilishi mamlakatimizda xalqlar do'stligining yuksak darajada ulug'langanligining amaliy ifodasidir. Staj moy работы 25 лет. 25 yildan beri mazkur korxonada faoliyat yuritaman. Ko'p millatli jamoamizda 93 nafar xodim ishlaydi. Seximizda 55 dona turli uskunalar mavjud. Millatlararo hamjihatlik hukm surayotgan jamoamizda mehr-oqibatli odamlar orasida ishlash men uchun sharaf. O'zim Surxondaryo viloyatining Dinov shahrida tug'ilganman. Shu bois bo'lsa kerak, doimo yuksak mas'uliyat his etgan holda vazifamni astoydil ado etaman. Natijada jamoamiz bilan birgalikda sifatli mahsulot tayyorlaymiz. И в итоге выполняется качественная продукция. Mana taqdirimda mana shu zavodda ishlash nasib etgan ekan, men bundan juda xursandman. Biz mana shu zavod ishchilari ko'p millatli aql jamoadan tashkil topganmiz. Burada o'zbek, qozoq, qoraqalpoq, rus, tatar va boshqa millat vakillari ishlashadi. Biz mana shu aql jamoa bilan birgalikda yelkama-yelka ishlab kelyapman. Mana shu insonlar tufayli men 2 marta davlatimizni yuksak mukofotga sazovor bo'lganman. Bundan tashqari prezidentimizning rahnamoligi asosida mani kasbdosh do'stlarimni uy bilan ta'minlandi. Bundan juda ular xursand. Ular har doim ham shu gapni menga aytadi. Bizlar xursandligini, men ularning xursandligi, u meni xursandligim. Shu kuch-quvvatim bor ekan. Mana shu davlatimiz, mamlakatimiz salohiyatiga yana o'z kuchimni, qo'shaman bundan keyin ham. Xalqlar do'stligi bir mehnat jamoasiga birlashgan turli millat vakillarining tinch va farovon yashash, kelajagimiz bo'lmuş yoshlarni turli madaniyatlarga, milliy va umum insoniy qadriyatlarga hurmat bilan qarash ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyatga ega. Bir so'z bilan aytganda, bizning Navoiy shahrimiz juda ko'p millatli shahar hisoblanadi. Ko'pchilikka ma'lumki, shahrimizda juda ko'plab fabrika va zavodlar mavjud. Shularning hisobiga har xil millat vakillarini zavodga qabul qilishgan. Mana-manam mashina soz zavodida 11 yildan beri ishlab kelyapman va shu yil davomida juda ko'plab har xil millat vakillaridan qozoq, rus, tatar, har xil millatlardan do'stlar orttirganman shu zavodda, shu sexda. Hozir stanok soz sexida 172 ta xodim bo'lsa, shulardan 80%ini yoshlar tashkil qiladi va shu yoshlar orasida har xil millat vakillari bor. Men ular bilan hamkasblarim, ular bilan aql unoq bir oiladagi bo'lib ishlaymiz. Har bitta ishda birga fikr almashib, har bitta ishda birgalikda chuqur yondashib ishlab, o'zimizni zavodga, seximizga stil bilan xizmat qilamiz. Я живу в городе Navoiy, Республика Узбекистан. С самого рождения я никогда не ощущал как бы себя чужим в этой стране. Всегда чувствовал, что это моя родина. Navoiy shahrida tug'ilganimdan beri o'zimni begona deb his qilmaganman. Bu mening vatanim. Navoiy mashinasozlik zavodi jamoasi har doim ko'p millatli bo'lgan. Birgalikda turli tadbirlarni uyushtiramiz, mehmondorchilikka boramiz va doimo bir-birimizga katta hurmat munosabatlarida bo'lamiz. O'zbekistonda tug'ilganimdan nihoyatda xursandman va albatta vatanimning rivojiga o'z hissamni qo'shaman. Я рад, что мне повезло родиться в Узбекистане, в такой большой многонациональной стране, и я
Буду счастлив нести свой вклад в развитие нашей страны. Bepoyon Qizilqum kliniklarida kombinat tuzilmalari, ayniqsa markaziy kon boshqarmasi va uning tarkibidagi zavodlar, to'g'ri ma'noda millatlararo do'stlik va birodarlik barobarida cho'lning o'ta noxush iqlim sharoitida yelka do'stlikning haqiqiy mehnat jasorati maydoni hamdir. Men ishlayotgan korxonada barcha millat va elat vakillari inoq bitta oiladek yashab, ishlab kelmoqdamiz. Ishxonamizda barcha sharoitlar yaratilgan. Men Zarafshon shahrida yashab, ishlayotganimdan faxrlanaman. Fursatdan foydalanib, barcha millat vakillarini 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni bilan chin yuragimdan tabriklayman. Osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimizda tinchlik bo'lsin. 98-yil oktyabr oyidan sportkomit olib qolmishdi, NBMK'nın sambo güreşi üzere baş mevkisi işleyelim. 65 defa Özbekistan çempiyonu, 18 defa Asya çempiyonu, 8 defa dünya çempiyonu olublar. Talebelerimle birlikte bu yıllar ərzində 102 defa sevimli Özbekistanımın güzel bayrağını yükseklere kaldırmışım. Hörmətli Prezidentim 30 yıl günlüğü Xalqlar Dostluğu günü deyip elan edildi. Bugün münasibetiyle bütün dünya xalqlarını ürəkdən təbrik edirəm. Özbekistanımızın bayrağı həmişə yüksəklərə qaldırılsın, himnimiz həmişə səslənsin böyük-böyük dünya və Aziya çempionatlarında. Şimali Kon Boşqarması Navoiy şəhərindən qarib 300 kilometr olusda, Uchquduq tumanında joylaşkən, türlü millət vəkillərdən tərkib topgan 40 min sonlu əhali istiqomat qilayotgan olus Uchquduqda, konçilik sohasida mehnat ortidan izoz topayotgan g'ayrat shijoatli insonlar, bugünkü kün qahramonları juda ko'p. Bir ayalın baktığı bana şunday karxanada işleyetkenim, semyam, ballarım, nevralarım, bana şunlar için işleyip, şunlar için yaşayıp, mehnat kılıp gel yapma, mehnatımın mevasını yapma, şu, kanesin ayalın baktı. Bir yerde hazır men şakırtlarından, hazır indi 29 yıl davamında tayarlıgan şakırtlarım bana apa deyip hürmat kıladı, daje, ne tolki apa, daje, ana dedigallarım var, bunların hamasın men için baktı, bu saflanadı. Özbekistan halkımız özü köp milletli bugün için, bana zavodumuzda, bana önlen ortak millet, vakillar bu ishlar bilan birga do'st ona hammamiz do'st bo'lib mana ishlayapmiz birga u o'zimizni mana bitta seximizda o'zida ham undan ortiq ko'p millat vakillari bu ular bilan birga tushlik qilamiz milliy taomlarimiz bu mana qozoq, o'zbek, rus, tojik, arab ko'p millatlar ishlab mana shu o'zimizga vatanimizga, elimizga shu xizmat qilib bizdan keyingi kelayotgan yoshlarga kadrlarga mana shu bo'layotgan jarayonlarni ko'rsatib, o'rgatib, mana shu vatanimizga o'zimizni kattadan katta hissamizni qo'shish. Kombinatda Xalqlar do'stligi kunini keng miqyosda nishonlash, turli millat va illatlar o'rtasidagi do'stona munosabatlarni yanada mustahkamlab, jamoadagi barcha millat vakillarining o'z urf-odatlari va asriy qadriyatlarini yanada izozlashi, izgulik, birdamlik, tinchlik va osoyishtalik yo'lida namoyish etishlari va ularga nisbatan hurmat ulg'ayishi imkoniyati hamdir. Özbekistan Respublikasında Prezidentimizin jarlığımının 30-cı yıl birinci alğaş mertiye Xalqlar Dostluğu meyramı deyip belgilendi. Bu elbette Özbekistan'da yasap jatkan köp ulttara degen Prezidentimizin hormeti biz Özbekistan memleketi dostlukta, tatulukta osunday barlığımız birge bir bolıp Özbekistan Respublik memleketin kurbuda atsalısıp osunday birge yenbek etip ең бірінші байлық әлбетте ол достық, татулық. Өзбекстанда мен туылдым, Қоя қаласына жақында 40-қа толамын. Емін еркін өстім, мене қалаған білімді алдым, Ташкентте жоғары оқуда оқыдым. Өзбекстан Республикасының президентін жарлығымен шұрат медалына еге болдым. Өзбекстанда достықта, татулықта мене барша ұлттар жасап келе жатырмыз. Әрқашанда Өзбекстанымызда осындай достық ынтымақтас болып, еліміз бай болып, тыныштық, татулықта жасай берейік. Фархат мәдениет сарайында татар, орыс және де басқа ұлт өкілдерінен құрылған ұжымдар бар. Әр жылы шет мемлекеттерге барып, Халықлар достығы фестивальдарына, өнер сайыстарына қатынасып келеді. Өзбекстанның байрағын көкке көтеріп, Фархаттың Навайы облысының Өзбекстан Республикасының атын әлемге танытып, осы Фархат мәдениет сарайында ұжымдар жұмыс жасайды. Біз әрқашанда осы Өзбекстанда жасап жатқанымызға бақыттымыз. Navoiy kon metallurgiya kombinatida Xalqlar do'stligi kunini keng tantana qilishga puxta hozirlik ko'rilgan. Shu munosabat bilan undan ortiq banddan iborat chora-tadbirlar rejasi belgilanib,
turli madaniy ma'rifiy tadbirlar, intellektual o'yinlar, sport musobaqalari, konsert dasturlari hamda milliy qadriyatlar va turli millatlarning urf-odatlarini o'zida ifoda etgan festivallarni uyushtirish uning mundarijasidan keyingi o'rin olgan. Bunaqangi bayram tadbirlari, turli ma'naviy, ma'rifiy mana shunday tadbirlar ayni paytda konchilar mehnat qilayotgan nafaqat Navoiy shahrida, balki olis Uchquduq, Zarafshon shahrida, Zarmitan, Nurobod shaharlarida ham keng ko'lamda mana shunday keng nishonlanmoqda. Bizning mana bugungi kundagi mehnat qilayotgan Navoiy kometallurgiya kombinatida ayni paytda 40 dan ortiq turli millat va elat vakillari bir oila, bir hamjihatlikda mehnat qilib, mana shunday orzu maqsadlari yo'lida qolmay tolmay ishlab kelyaptilar. Shuni mamnuniyat bilan alohida ta'kidlaymanki, bugun yurtimiz tinch va mana shunday osmonimiz musaffo. Albatta bunday elga, elatimizga bayramlar, to'ylar yarashadi. Eng muhimi, bugungi bayram shukuhi nafaqat mana shu bizning mehnat qilayotgan jamoamizda, balki butun Navoiy viloyatida ham o'ziga xos va mos nishonlanayotganligini har bir mana shu o'tkazilayotgan tadbirlar misolida yaqqol ko'rishimiz mumkin. Bunday quvonchdan, bunday shukuhdan albatta quvonmay bo'lmaydi. Shunday ekan, demoqchimanki, vatan seni suydim jonimdan, vatan seni sajdagoh bildim, g'ururlandim shavkat shoningdan, quchog'ingda men yayrab kuldim, dildan armon ketganga shukr, shu kunlarga yetganga shukr. Shu o'rinda alohida ta'kidlab o'tish joizki, tinchlik va osoyishtalik, millatlararo totuvlik bugun xalqimiz shuurida ezgu qadriyat sifatida kun sayin mustahkamlanib bormoqda. Zero bu omillar ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlarni amalga oshirishda eng muhimidir. Timur Boybekov, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Navoiydan tayyorlandi.